Qalaysan? Uf, nimaga kech qoldingiz? Pulni ortiq tez yugura olmayman men. Mana bir mashinangiz bor, dash velosipedingiz yo'q. Tugadi hammasi, unutib ketdim. Sevgimiz tugadi shu yerda. Men ketdim, xayr. Mashinaga qiziqaman degan. Yigit kishini puli yo'q. Kambag'al deb haqorat qilmang. Yigit kishini har qadam omad. Xudo beraman desa, bir kecha yetarli. Mashinasizmi? Ha, albatta. Qanday qilib? Arsha shahridagi eng arzon va qulay avtokredit. Siz istagan bankdan faqatgina pasport evaziga. Boshlang'ich to'lovlar sizning istagingizga ko'ra 10% dan 25% gacha amalga oshiriladi. Men bu mashinam bilan takoy-takoy qizlarni olib yuraman. Manchi? Nima? Yo'qali, pishkob yurgan qizlar bilan gaplashmayman. Tush. Ey! Erkak kishini anonsiz uyg'otsang, anon. Halo bo'ladi. Anonsiz bo'ladi. Yo'q, ey, anon, bo'lmaydi, g'urur yo'q. Omadini uyg'otsang, yomon bo'ladi, qarasa. Videoda ham rasvo qildi.